Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga guruch suvining shifobaxsh xususiyatlari haqida qisqacha ma'lumotlar taqdim etamiz. Guruch suvi organizmga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. U oshqozon ichak faoliyatini yaxshilaydi, qon bosimini me'yorlashtiradi, saraton kasalligini oldini oladi. Tarkibida faol moddalar sababli metabolizmni tezlashtiradi. Guruch suvi teriga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Doimo iste'mol qilish va yuz yuvish natijasida teri rangi yaxshilanadi, ajinlar tekislanadi, husnbuzarlar kamayadi. Bundan tashqari u sochlarni parvarish qilish vositalari bo'lmish balzam va niqoblarning o'rnini ham bosa oladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Kanalimizni kuzating. Agar ushbu video lavhamiz yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat.